Malibu 2.5 turbo tormozi yo'q bo'lib qolgan. Motor moy almashtirmagan vaqtida motor moy hozir tormozga aloqasi bormi? Sizlarga hozir tushuntirib beraman. Qaranglar, buni tormozdagi vakuumi, vakuum bilasizlar, hamma mashinada havo so'r berganda sparetilga ulaydi, motor o'zi sparetilda zasmonkadan so'rib beradi. Malibu Equinox'da bo'lsa, mana moy raspridvaliga alohida nasos qilib qo'ygan. Raspridval aylantirib, moy bilan birga sirkulyatsiya nasos, mana trubkadan vakuumni, tormozdagi vakuumni havosini so'rib, tormoz yumshoq qilib beradi. Endi moy nima aloqasi bor tormoz yo'q qolishiga? Bu moy bilan ishlaydi. Ko'rasizlar, motor galovkaga bittada ulanib ketgan. Moy vaqtida almashtirmaganlar nagar bo'lib kichkina kanallardan pulni mana shu videoni mana hozir qo'yaman nimalar bo'lganini bu ishni ko'rib borasizlar. Asosiy ichidagi plastmasalar sinib ketgan. Bo'lim temirgacha bo'linib ketgan. Ko'rasizlar, nagari bo'layotgan mashinalarni tozalab, mana yangi holatini ham ko'rdinglar. I kirishkani ko'rasizlar, kirishkani ichi ham nagar bo'lib ketgan. Raspridval usti kirishkani ochib, tozalab, yuvib, akkuratniy qilib i avtomobilga sifatli motor moy quyib berdi. Xudo xolasa garantiyasi bilan 10,000 probeg bemalol yursanglar termokontrol. Bilasizlar, turbinasi bor Malibu'ni, Equinox'da ham shu holat, lekin bu kasal ko'proq Malibu 2'da 1.5 koreyski turbinada bo'lyapti. Atmosferniysida bu narsa yo'q, u nasosli, sparetilga ulangan, moyi tormozga aloqasi bormi yo'qmi bilib oldinglar. Malibu'si bor tanishlarga jo'natib qo'ysanglar, bunaqa muammo bo'lmaydi, ko'chada tormozsiz qolib ketmaysizlar.